Assalomu alaykum, qadrdonlar, qadrli obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridamiz. Xudo xohlasa, sizlarga qo'y qo'zi narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz, akalar. Bo'lmasa, mana shu qo'ralardan boshlayveramiz. Bugungi sanamiz 17 noyabr, hafta kuniga seshanba. Har seshanba bozorimiz bo'lib o'tadi, akalar. Kelaverasizlar. Xudo xohlasa, videomizni chiroyli va manfaatli olishga qo'ldan kelgancha harakat qilaveramiz. Bemalol o'tirib, televizorga olib, televizoringiz bo'lsa, ko'rishlaringiz mumkin. Egalari borlardan ko'rsatib boraveramiz. Qani, ketdik. Ko'raverasizlar bo'lmasa. Aka, nechi puldan bular? 4,5 millionda. Hammasi qo'chqor. Qirg'iziston. Zoti qanday, aka, bularni? Zoti qanaqa zoti? Arashan. Bo'ylari 75. Ko'raverasizlar. Orqalaridan ham ko'rsatib qo'yay. Yaxshi. Buni bitta ikkita olganlarga chiroyli qilib narxi nechi pul, aka, buni? Turmushdan beramiz, оптом. 4 million 300 mingdan оптом iga. Ko'ryapsizlar. Yaxshi. Telefon qanday aytib qo'yasizmi? 90lik. 794 44 94, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, доставка larni qilib berishadi. Qani, ketaveramiz. Hop, kattaroqlardan sizlarga. Aka, nechi puldan bular? 5 milliondan. 5 milliondan. Kattasi 6 million. Kattasi 6 million ekan. Yaxshi. Qani, o'tib ko'rsatib boraveramiz. Yaxshi, qo'y bozori anchagina odam kamroq, sal video olish ham osonroq bo'ladi bu yerda. Akalar, ko'raverasizlar. Aka, nechi puldan bular? 4 million 800 mingdan. 4 million 800 mingdan. Donasigachi? Onasiga ham shunaqa, aka. Donasiga ham 4 million 800 mingdan. Zoti qanday, aka, bularni? Qirg'iziston Talas qo'ylari, aka, ular. Qirg'iziston Talas qo'ylari, akalar, ko'raverasizlar. Bo'ylari 75-80. Qo'chqor hammasi. Yaxshi. Telefon raqam qo'yib qo'yamizmi? Aytavering. 99lar 99lik 306 306 35 42. 35 42, akalar, aloqaga Olsa, chiqaverasizlar. aka, aybi ham bor. Bo'ldi. Abdullahi deb qo'yadi. Qani, ketdik. Bu yerda оптом chilar, akalar. Доставка larni qilib berishadi. Telefon qilaverasizlar bemalol. Aka, bular nechi puldan? 4 million 800 mingdan. 4 million 800 mingdan qo'chqorlarimiz. Zoti qanday? Vaqti Arashan порода, Bishkek. Qirg'iziston Bishkek Arashan порода qo'chqorlari. Ko'raverasiz. Yaxshi. Telefon raqam qo'yib qo'yasizmi? Sotildimi? Nechi puldan bo'ldi? 4 million. 4 million 200 mingdan? 4 million 200 ming so'mdan, akalar. Sotilgan variantlardan ko'raverasiz. Yaxshi. Qo'chqor ekan to'ralasi ham. Qani, ketdik. Qani, kattalardan so'raganlar. Nechi puldan ekan bular? 5,5. 5,5 milliondan. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor. Ko'rasizlar. Bo'ylari 80 santimetrdan. Yaxshi. Narxlarni qo'ldan kelgancha yoritib qo'yamiz. Qani, bular ko'rsatib qo'yamiz. Aka, sizdami bular? Nechi puldan? 5 milliondan bir joyga. 5 million so'mdan bir joyga. Tanlab olishgachi? Olishga ham o'shana. Hammasi qo'chqormi? 5 million so'mdan, akalar, hammasi qo'chqor. Ko'rasiz. Zoti qanday? Hisoridan. Sori. Yaxshi, telefon raqamni aytib qo'yasizmi? 88 88lik 131 131 93 93. 93 93 aloqaga chiqaverasiz. Qani, ketaveramiz. Оптом chilardan olmay bitta ikkita qo'ylarni ham olib qo'yaylik. Nechi puldan, aka, bular? Nechi puldan? 4dan. 4 milliondan. Qo'chqormi ikkalasi ham? 4 milliondan qo'chqorlar. Savdosi qanaqa bo'lyapti? Chipiga 7 million savdosi bo'lyapti ekan, berilgani yo'q. Buyruq olib qo'shib. Qo'chqormi, aka, bu? So'liq. Sovliq. Nechi pul? 22 qilyapti. 22. 2 million 200 ming so'm qilishyapti, berilgani yo'q. Kichkinagina sovliqchamiz. Yaxshi. Bular nechi puldan, aka? Nechi pul beryapti bunga bozor? Narxini berishyapti. Mana olib qo'ying. Shu taqalganini aytingchi. Taqalgani 28 dan berishyapti. 2 800 000 sovliq ikkalasi ham. Kichkinagina sovliqchalarimiz akalar. Yaxshi. Ha, 20. Qani, ketaveramiz. Aka, nechi pul bu? Ketdik. Borlarni shu borlarni sizlarga olib beraveramiz. Yaxshi, yaxshilar. Aka, nechi puldan bular? 4,5dan tutdi uka. 4,5 milliondan. Savdosi qanaqa bo'lyapti? 78 bo'ldi. Jupiga 7 800 000. Sovlig'i? Yo'q, qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor ekan, akalar. Yaxshi. Telefon raqam qo'yib qo'yasizmi, aka? Yo'q, sotildi. Bo'ldi, gap. Qani, bular ko'rsataveramiz. Nechi puldan, aka, bular? Aka, 4dan dedimi? 4 milliondan. Savdosi qanday bo'lyapti? 32, 31 bo'lyapti. 3 200 000. 63 qilishdi. Jupiga 63 savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Ko'raverasiz. Yaxshi. Shu yoshlardan tortib u to'yga so'yadiganigacha o'tib ketaveramiz bularni ham. Shunaqa qilamiz. Manfaatli video qilamiz, xudo xohlasa. Qani, ketaveramiz. Egalar bormi? Aka, sizdami bular? Nechi puldan, aka? Bular, aka, 5dan kami bu. 5 milliondan kam bor. Sovliqmi? Uchalasi ham sovliq. U yog'i ham shunaqami? Yo'q, bu aka 5,5dan. Hali ham ag'il. Bu yog'i ham 5 milliondan. Bular 5,5 milliondan. Sovliqlar ekan. Qisirmi bular, bo'g'ozmi? Qisir bo'g'ozligi noma'lum, 8 tish ekan, akalar. Ko'raverasizlar. Bu yog'i ham mana 5 million so'mdan. Qani, ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Hamma sovliq. Yaxshi. Aka, telefon raqam qo'yib qo'yasizmi? 93lik. 93lik. 228. 228. 94. 94 94. Uy qayda, aka? Uy. Kosonsoy, akalar. Telefon qilaverasizlar. Qani, ketaveramiz. Hop. Bular nechi puldan, aka? 5 milliondan. Sovliq a? Qo'chqor ekan ikkalasi ham. 5 million so'mdan, akalar. Yaxshi. Hop. Bu yog'iga o'tishimiz kerakda. Nechi puldan, aka, bular? Bo'ldi, xursand bo'lsangiz bo'ldi, men xursandman. Ola. Baraka bo'ldimi? Baraka. Qaysi? Mana bu. Nechi pulga? 64 bo'ldi. 6 million 400 ming so'mga. To'yga so'yasizmi, aka? Gap yo'q. Kelinga-da. Kelinga bergani. Yaxshi. Nechi puldan, aka, endi bular? Sotilmagunlar. Nechi puldan bular, aka? Mana shular ham bo'laveradi, aka kagani. Shularchi, mana shularni Buni 57 qilyapti, uni chicha balandroq qilyapti. 5 million 700 ming qilyapti ekan. Buni necha balandroq qilyapti ekan. Aka, so'ygani hammasi bo'laveradi. Yaxshi. Aka, telefon raqam qo'yib qo'yasizmi? Qani, ko'ramiz. Bunisini 72. Bu akamiz qo'y sotish bilan ovora. Ko'rsataveramiz endi sizlarga shu yerda bolalarni. Nechi puldan, aka, bular? 7 million. 7 milliondan. Sovliqmi? Qo'chqor. Qo'chqor ikkalasi ham. Savdosi qanaqa bo'lyapti? Yaqin 6. 6 milliondan savdosi bo'lyapti. Yaxshi. Sotildimi, aka? Nechi pul bo'ldi? 4 million 300. 4 million 300. Qo'chqormi? Sovliq. 4 million 300 ming. Yarasha. Puliga yarasha, 400 minglik. Yaxshi. Nechi puldan, aka, bular? 5,5 milliondan. Qo'chqormi bular ham? Qo'chqorlardan. Savdosi qanaqa bo'lyapti? 4,5 million, 4 million 700 ming so'mdan savdosi bo'lyapti ekan. Qo'chqorlarimiz ko'rasiz. Bular nechi puldan, aka? 8 milliondan. To'yga tayyor. Kim biladi, qaranglar. Lekin yaxshi, zo'r. Savdosi qanaqa bo'lyapti? 6,5dan chiqadi. 6,5 milliondan berilgani yo'q. Ko'raverasiz. Bunimiz nechi pul, aka? 7 kam bor deyapti. 7 million kam bor. Savdosichi? 5,5 yo'q. 5,5 million yo'q bu yog'ida savdosi bo'lib turibdi qo'chqorimiz. Yaxshi, ketaveramiz. Ha, sotildimi ekan bular? Sotildimi? Nechi puldan bo'ldi? 4,5. 4,5 milliondan. Qo'chqor sovliq? Sovliq. 4,5 milliondan sovliqlarimiz sotilibdi, ko'raverasizlar. Yaxshi narxlar. Sog'liq bo'lgani bilan qo'chqordan farqi yo'q, zo'r ekan. Holatlari. Ota nechi pul bu? Qancha beray? Nima? 6 million qilishyapti ekan buni. Qo'chqor ko'raverasiz. Yoshi kattaroq odam ekan. Chekkaroqdan olib qo'yaveramiz. Aka, nechi pul bu? Men shohidandaman. Puli nechi pul? 9 million. 9 million. Bitta tashlab qo'yingchi. Zotlik ekan shekilli. Sotildimi? Nechi pul bo'ldi? Yo'q, buni oldim buni. Nechi pulga oldingiz? Mana bo'ldi 2 Nechi puldan bo'ldi? 8 million 700. 8 million 700 ming. Ikkalasimi? Jibbi 8 million 700 ming. Qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor. Baraka bo'lgan joylar. Qanchadan? Ko'raversa, men ko'proq mol bo'yicha qo'yga. Endi o'tyapmiz. Sotildimi aka bular? Sotiladi. Sotiladi. Nechi puldan sotiladi? Xaridor kelsa aytadi. Hozir ham aytib qo'yavering. Xaridor kelsa aytishar ekan. Videoda katta ko'rinyapti qo'ylar. Qanday ekran? Qo'ralarga o'tib ketamiz. Xo'ptimchilardan ko'rsataylik. Egalar bormi buni? Sizdanmi aka hammasi? Sizdanmi? Nechi puldan? Nechi puldan? 4 milliondan. Qo'chqor sovliq? Sovliq ekan. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz variantlarida ko'raverasiz. 4 million so'm. Yaxshi. Telefon raqam qo'yib qo'yasizmi? Telefon raqamlari yo'q. Qani ketaveramiz. Mana shu qo'ralardan olib qo'yganimiz. Aka, nechi puldan bular? 3 milliondan. 3 milliondan. Sovliqmi? To'g'ri. Sovliq 3 million so'mdan. Hammasi to'g'ri. Sotildimi aka bular? Nechi puldan bo'ldi? 7 ga ikkalasi. Jupi 7 million. Sovliqmi? Qo'chqor ikkalasi ham 3,5 million so'mdan. Yaxshi, sotilgan variantlardan sizlarga. Bo'ylari 70-75 atrofida. Yosh oylik shu 6 oylik qo'ylar bo'lsa. Qani? Sizdanmi? Qo'yingizni olaman. Qani qani. Sekin mana shu yerda yaxshi-yaxshilardan sizlarga boricha ko'rsatamiz. Qo'chqorchalar nechi puldan deyapsiz? Sog'liqmi? Nechi puldan? Ular nechi puldan? Ular 2.6 million ichida o'tib beramiz. Jippiga 3 milliondan. Bular qo'chqor. Nechi puldan? Ha, bu ikkalasi qo'chqor. Nechi puldan? 4 milliondan qo'chqorlarimiz. Bularchi? Bo'g'oz qisir, Bo'g'oz qisir. buni yana bola, Bu enasi, bu bolasi. ona bolasi. Ha, bolasi ekan. Nechi puldan? Qaysi biri? Ha, shularda. Mana yana bola. O, bolasi bor ekan. Bolasi-chi? Qo'chqor sog'liq. Sog'liq bolasi. Bolasi sog'liq. Shu o'tib olaman aka. Simichka bor, simichka. Mana. Semichkalar bor. Bu onasi, bu bolasi. Nechi pul deysiz? 8,5 kam bor. Enasi bo'g'oz yana aka. Enasi bo'g'oz, 8,5 million kam bor. Savdosi qanday bo'lib turibdi? 7,5 bo'lyapti. 7,5 million so'rashyapti, kam berilgani yo'q. Telefon raqam qo'yib qo'yasizmi? Aytavering. 99 99 515 515 52 88. 88. Akamizga qo'y serab akalar, aloqaga Serab, chiqib olasiz. bu Dastavkalarni ham qilib berasizmi? Ha, qilib beriladi. Bo'ldi, gap yo'q. Ketdik. Xo'p. Bu nechi pul aka? Nechi puldan ketdi? 6,5 bo'ldi ikki. 6,5 million. Qo'chqor sovliq? Qo'chqor bolasi. Bolasi qo'chqor ekan, sovliqlarimiz akalar 6,5 milliondan ketdi. Yaxshi. Sotildimi aka bular? Bularni olib ketishyapti. Sizdanmi aka bular? Egalari yo'q. Qani qani. Bu videomiz 15 minut 16 minut xudo xohlasa. Buna videolarimizni ham tugatamiz. Qani qani egalari borlardan sizlarga ko'rsatib boramiz. Sizdanmi aka bular? Nechi puldan? Qaysi biri? Aytavering narxini. 4,5 milliondan so'roqlar kam bor. 4,5 milliondan sovliqlar. Bu ikkalasi qo'chqor 5 milliondan ekan. 4,5 milliondan sovliqlar. Qisira bular. Ikkitasi mo'g'oz, ikkinchisi qisir. Ikkitasi bo'g'oz, bu ikkalasi. Bu ikkalasi qisir, bu ikkalasi bo'g'oz. Ko'rasiz. Oraga qaramas kerak. Yaxshi. Telefon raqam qo'yib qo'yasizmi? Telefon raqam 99 bu. 99lik. Ha, qo'yib qo'yaveraman. Ha, bo'ldi. Gap yo'q. Savdosi ham bo'lyapti. Maqayibga. Manimga ber. Ko'rsatib qo'yaylik. Necha pul so'rayapsiz? 10 million 200 ming. 10 million 200 ming. Jupigami? Qo'chqormi ikkalasi? Kelasi sog'liq. Ha, sog'liq. Qisira? Bermagan bo'lsa. 10 million 200 ming so'm. Ikkalasi ham bo'g'oz ekan. Ikkinchisi mana bu. Yaxshi. Bu necha pul? Ena bola. Bolasi ham sog'liq. To'g'risi, ona bola variantlari. 7,5 million deyapti. Savdosi qanaqa bo'lyapti? Savdosi 6 million bo'lyapti. Yaxshi. Bular necha puldan aka? Ular beraverasiz, uka, qaysi biri? Bunisi 3,5 million qilyapmiz. 3,5 million qilyapti. Bo'g'azmi? Dalaniki. Ha, dalaniki, noaniq. Bularchi? Ular 5 million 700 qilyapti. 5 million 700 mingdan qilishyapti. Berilgan yo'q. Akalar, shu bilan videomizga ham yakun yasaymiz. Bo'lmasam barchaga sog'lik, salomatlik tilaymiz.